Alaykum. Mana bizaga har xil o'yinchoqlarni sxemalar bilan, video roliklar bilan keldi. Sizlar qiynalmasdan bemalol to'qishinglar mumkin. Buni ichida iplari, keyin sintefon, ko'z, hamma narsasi bor. Shunda to'qib ketaverasiz. Oson. Buni har xil 20dan ortiq xildagilari kelgan, xohlagan narsangizni to'qishingiz mumkin bu yerda tanlab. Yana bizaga ковровый вышивка ni komplekti bilan kelgan. Buni ham 20-30 xil ranglari, gullari bilan kelgan. Bemalol kelib olishingiz mumkin. Mana yana judayam so'raganlar ko'p bo'lgan. Bundan yana yangi har xilidan olib keldik. Bu ham 20-30 xili bor buni ham. Tayyor ichida вышивка lari, sxemalari bilan bemalol kelib to'qishinglar mumkin, oson. Mana hozir ko'rsatganimizdan yana коробочный variantlar ham kelgan. Buni ham ichida hamma крючок, ko'zlar, markerlari, hamma narsa sintefonlarigacha bor. Bemalol sovg'a qilishinglar ham mumkin и olib ketib ishlatishinglar mumkin.